To'rtinchi trek. Ikkinchi. Qiz qo'lida tamg'a bor. Ol, ich fosforlim. Javriya ichdi. U anchadan buyon to'xtovsiz nosh qilayotgan edi. Bu yer shpa pastakkina bir mayxona edi. Mayxonaga aylanishidan oldin bu yer har holda otxona bo'lgan bo'lsa kerak. Chunki bu yerdan otxonalarga xos bo'lgan tezak hidi aralash qo'lansa bir hid anqir edi. Mayxonadagi 10 stoldan 9-i bo'sh. Birida 3 erkak va 2-ta ayol. Beshovi ham g'irt mast bo'lishiga qaramay, hamon ustma-ust qadah bo'shatishadi. Javriya bu oqshom davraning guli. Qadahini bo'shatdi deguncha uzatadi-da g'oldirab, "To'ldir", dedi. "Hoy qiz, sigareta beraymi?" "Raqi ber, raqi. Sigareta kayfni ko'taradi-da." Arab shavqi suzilgan ko'zlarini Javriyaga tikib, "Bir sigareta tortsang bormi? Joning kirgan bo'lardi", derdi. Javriya bo'lsa, "Qo'y shu kayfni, zaytunim", deb javob qiladi. "Mavroginam, uzat menga shu arslon sutini. Ol, ich fosforliginam." Javriya ko'tarib yuboradi. U to'xtamay ichar, "Siz uchun, siz uchun", deya qadah ko'tarardi. Bir chetda sharmanka bor. Mayxonachi nochorgina peshtaxta orqasida mudraydi. Javriya bu orada jo'shib ketib, qo'lidagi qadahni devorga urib sindirdi. Jaranglagan tovushdan mayxonachi seskanib boshini ko'tarib, u yoq bu yoqqa alangladi. So'ng yana boshi ko'ksiga tushib, mudray boshladi. Bu oqshom ko'ngli to'q. Negaki yonida zombi Rajab bor. Rajab bilan ulfat bo'lsa, ishlar 5. Butun xarajatni u ko'tarishiga ishonsa bo'ladi. Rajabning qo'lidan kelmaydigan ish yo'q. Yo'ltosarlik qilish, bankani urish, odam o'ldirish unga cho't emas. Biror xotin bilan maishat qiladigan bo'lsa, iyib ketar, qanchalik sarf xarajat bo'lmasin, g'iq etmay to'lar. Ustiga ustak momaygina choychaqa ham berar edi. Zombi laqabini olishining tarixi qiziq. Bir oqshom uni ko'chada xanjar urilgan holda topib, o'lgan bo'lsa kerak deb o'likxonaga eltib tashlashadi. Rajab o'likxonadan tirik chiqib kelgach, unga zombi, ya'ni tirik murda deb laqab qo'yishdi. Bu gap u haqda to'qilgan bir afsonami yoki haqiqatmidi, buni hech kim bilmaydi. Ilgarlari ulfatlari orasida obro'si katta emasdi. O'likxonadan tirilib chiqqanidan keyin Rajabning xuddi g'ayritabiiy bir xususiyati bordek, uni hurmat qiladigan, hatto undan qo'rqadigan bo'lishdi. Hatto uning arvoh ekanligiga ishonadiganlar ham bor edi. Zombi chorpaxildan kelgan yigit edi. Ot yuzli, bir ko'zi ikkinchisidan kattaroq, murdaniki singari sarg'ish ko'kimtir rangda. Zombi ichkilik boz, kam gap, qo'lini harakatlantirmay yuradigan, achchig'i burnining uchida turadigan, urushqoq, shafqat neligini bilmaydigan, hissiyotdan mahrum yigit edi. Erkaklarning ikkinchisi Abjir Sharaf bo'lib, u Galatining eng yaxshi yigiti sifatida nom qozongandi. Jinoyatlarining sonini 106 ga yetkazgan mohir kissavur edi. Sharaf bu rekordni zo'r deb aytganlarga qarata gerdayib shunday derdi. "Xudoning bergan kuni cho'ntak kesamiz. Bir yilda necha kun bor hisoblab ko'r. Mushtayligimizdan beri shu ish bilan shug'ullanamiz. Korimizni 14 barmoq domladan o'rganganmiz. 5 yoshimizdayoq bandargohlarning balosiga aylangan edik. Jinoyatimizning soni bor yo'g'i 106 ga yetibdi. Shu ham ish bo'ldi-yu." Xushchaqchaq yigit. Dunyoni suv bossa to'pig'iga chiqmaydi. "Tupurdim hammasiga. Bu jonni Alloh bergan. O'zi oladi. Jumlai mo'minning cho'ntagi mening cho'ntagim. Ahmoqlar ishlaydi. Men yeb ichaman. Hatto Roosevelt ham bunday shohona yashamagan. Bildingmi?" deb qahqaha otardi. Uchinchisi bangi shavqi. Giyohvandlikdan shu ahvolga tushgan.
U boshqalar singari ko'prik ostida tug'ilib o'sgan emas. Shavqining otasi zanji bo'lib, nomdor bir oilada xizmatkorlik qilardi. Onasi esa oq tanli bo'lgan. Shavqi Emirgondagi go'zal bir maskanda katta bo'ldi. Avvaliga Qorako'ydagi ustaxonalarning birida temirchining bosqonchisi bo'lib ishlab yurdi. 25 yoshga kirganida bir og'aynisi bilan islovatxonaga bordi. U yerda baqaloq Hayganus bilan tanishdi. Giyohvandlikni o'sha xotindan o'rgandi. Bangi Shavqi giyohvandlikka berilib 14 yildirki hayoti tayinsiz. U qoradori kontrabandasi bilan shug'ullanar, 3-4 yilda politsiya qo'liga tushib turardi. Zavq shavqdan mahrum, tambal bir yigit. Hozirgacha birovga qo'l ko'tarmagan. Birov bilan janjallashmas, barchaga birday yaxshi muomala qilardi. Keyingi vaqtlarda giyohvandlikdan boshqa yangi ermak topdi. U ham bo'lsa cho'tir gulli. Gulli ham shu yerda o'tirardi. Baqaloq, mallarang qoshlari payvasta, ko'zlari ko'kimtir, oq tanli, ol yonoqli qishloqqa oyimcha. 15 yoshga kirganida otasi bilan orasi buzilgan. Shunda bu qishloqqa oyimcha o'ch olish maqsadida 3-4 bezoriga pul berib, otasini urdirgan. Shundan keyin gulli qishloq xotinbozlarining ermagiga aylandi. Ota uyiga qaytib qadam bosmadi. Bu hayotidan mamnunmidi? Boshiga tushgan bu mojarolardan g'am alamga botdimi? Hech bir xijolat bo'ldimi? So'rasa, o'zi ham ayta olmas edi. Oxir-oqibat unga oshiq bo'lib, birgalikda qishloqdan bosh olib ketmoqchi bo'lgan 18 yoshli bir yigitga ergashib, Istanbulga kelib qoldi. Istanbulda yaxshi yashashdan umidvor bo'lgan 18 yoshli yigit pulsizlik va faqirlikdan o'lib ketdi. Gulli 9 oylik homilasi bilan chapak chalib qolaverdi. Bangi Shavqi Gulli bilan politsiyaning ikkinchi bo'limida tanishdi. Gulli Xasakida tuqqan chaqalog'ini bir masjid eshigi oldiga tashlab qochmoqchi bo'lganida qo'lga tushdi. Shavqi bo'lsa kontrabanda tufayli ushlanib, mudiriyatga keltirilgan edi. Shavqi qo'liga majburan tutqazilgan chaqaloqni quchoqlab o'tirgan bu qizni mudiriyatda ko'rdi-yu, andarmon bo'ldi qoldi. Ovqatini u bilan baham ko'rdi. Bu ayolning nimasi unga yoqib qolgan edi. Shavqi buni o'ylab ko'rmagan, bunga ehtiyoj ham sezmagandi. Shavqining sodda va ibtidoiy nazarida u balki farishta bo'lib ko'ringandir. Yoki lablarining bichimini onasinikiga o'xshatgandir. Xullas, Shavqi g'ayrishuuriy bir tarzda unga bog'lanib qolgan edi. 14 yildan beri faqat qoradori bandasi bo'lgan Shavqi gulliga bog'landi qoldi. 2 yildan beri turli mojarolarga to'la hayotni birga kechirishardi. O'zaro kim kimni boqadi, birov bilmaydi. Biroq ne bo'lganda ham ularning bir-biridan ayro tushganini hech kim ko'rgan emas. Gulli eng mohir fohishaga aylangandi. U sayoqlaru ermak talablarining ko'z qorachig'i. Qo'niyo raqsini qotirar, chiftatellining kiftini keltirib qo'yar, qoshiq o'yinini shunday eshilib o'ynardiki, hatto taniqli raqqosalar uning oldida ip esha olishmasdi. Bu xomsemiz va jirkanch vujudning qat-qat yog' bosgan qorni dir-dir titrashi xotinbozlarni zavqdan jo'shtirib yuborar, "Yasha gulli!" deya qarsak chalguvchilarning o'sha kuni topib tutganini uning manglayiga qisiradiganlarning keti uzilmasdi. Tomosha dunyosining nomdor fohishasi bo'lgan gullining topgan mo'may daromadini Shavqiga nega yedirishini hech kim tushunmas edi. Qo'liga pul tushib qolganida Galatadagi mehmonxonadan joy olishar, puli bo'lmagan chog'larda duch kelgan pastqam joylarda tunashardi. Yoz oylarida bo'g'iz sohilidagi qirlar ularning ko'shkiga aylanardi. Mabodo Shavqi mudiriyatga qora qo'lga yoki turmaga tushib qolguday bo'lsa, Gulli har kuni undan xabar olib turardi.
Agar gullining boshiga ish tushsa, bu gal shavqi sayoqligiga qaramay uni sigaretasiz qoldirmasdi. Bu g'aribona bog'liqlik va munosabat zamirida sevgi bormidi, yo'qmidi, xudo biladi. Ko'r Abdiring mayxonaga kirib kelishi bilan stol atrofida aroq nush qilayotganlar quvonib ketishdi. Ko'r Abdi ajoyib odam edi. Xuddi mashina kabi tez-tez yurar, bir kechada baliq bozordan boshlab shahar ichi va tashqarisidagi barcha mayxonalarni aylanib chiqardi. So'qirligiga va hasaddan boshqa yetakchisi yo'qligiga qaramay, Abdi istagan joyini hech bir mushkulotsiz topib borardi. U oqshomlari mayxo'rlar to'planadigan qovoxonalardan boshlar, keza-keza shahar tashqarisidagi mayxonalarga yetib borar, nihoyat tongga yaqin mana shu singari joylarga kelib qolar edi. Abdi, bu yoqqa kel. Abdi ovoz kelgan tomonga xuddi ko'zi ochiqdek yurib bordi. Mayxona sigareta tutuniga to'lgan, nafas olish xila mushkul. Shavqining sigaretasidan chiqayotgan tutun yon atrofda nafas olayotganlarga xush yoqar, aroq ichib mas bo'lgan va mudrayotgan qizlarni tamoman elitib qo'yayotgan edi. Shavqi bir qo'lini gullining bo'ynidan oshirib, narigi yelkasini changallab olgan, bu yelkasiga bosh qo'yganicha mudrayotgandi. Abjir Sharaf latifa aytar, Javriya boshini orqaga tashlagan, ko'ylagi ostidagi tim-tik ko'kraklarini silkitgan qo'yi tinmay qahqaha otar edi. Zombi Rajab bo'lsa, qo'lini Javriyaning belidan o'tkazib, o'ziga tortgan holda miq etmay o'tirardi. Abdi eshikdan kirar-kirmas, Rajab o'ng mushtini stolga bir urib, "Kel bu yoqqa, Abdi", deya uni chorladi. "Kel yonimizga. Bizga biror narsa chalib ber. Bir mazza qilaylik." Abdi kursiga astagina cho'kadi. Kir bosgan to'rvasidan udini chiqaradi. Sozlashga kirishadi. Xuddi ovozini ham sozlamoqchidek asta-asta yo'talib qo'yadi. Zombi Rajab, "Javriyani chal, Abdi", dedi. "Lekin oldin bir otib olsang yaxshi bo'larmidi?" "Ichmayman, bolam." Abdining ichmasligini hamma bilardi. Keksayganiga qaramay ovozi o'zgarmaganining sababi ham ehtimol shu bo'lsa kerak. Har oqshomni ming turfa mast alas odamlar davrasida o'tkazishiga qaramay, aqalli bir qultum aroq ichmasligi irodasi kuchli ekanligining dalolati edi. "Unday bo'lsa, ovqat-povqat yeysanmi?" "Sizlar bahuzur o'tiraveringlar, bolalarim. Ovqat ko'p ekan, yegim kelsa yerman." Abjir Sharaf, "Abdamaki?" deb so'z qotdi. "Barakalla. Ko'zlaring bizlarnikidan o'tkir ekan. Ovqat ko'p ekanligini qanday bilding?" "Mening ko'zim emas, burnim o'tkir, bolam. Sen bilan ovga chiqish kerak ekan. Pulning hidini ham ola olasanmi?" "Ola olaman, o'g'lim", dedi Abdi. "Shu davrada ham pul bor. Qayerda ekanini ham aytaymi?" "Zombining cho'ntagida." Qahqaha otib kulishdi. Zombi g'oldirab, "Javriyani chal", deb takrorladi va Javriyaga yopishib ko'ksiga tortdi. O't chalina boshladi. Sharaf jo'r bo'lmoqchi bo'lgan edi, zombi baqirib berdi. "O'chir ovozingni, kal xo'roz. Abdini eshit." "Qora qo'lda oyna bor", deya Abdi boshlab yubordi. Ashulani eshitdi deguncha Javriya titrab ketdi. Esiga qora qo'l tushdi. Bo'ludan Istanbulga birinchi bor kelgan o'sha kecha ko'z oldida jonlandi. O'shanda qish endigina boshlangan, hali qor yog'magan edi. Namgarchilik rutubat hukm surgan bir kecha edi. Istanbulga oyoq bosar bosmas o'sha kechasiyoq uni tutib qora qo'lga olib kelishdi. Bo'luvga jo'natib yuborishadi deb yuragi rosa taka-puka bo'lgan edi. Istanbulga ilk bor kelgan o'sha kechani u qora qo'lda o'tkazdi.
bu qora qo'lda oyna bor edi. O'shandan beri qancha suvlar oqib o'tdi. Ashulani eshitarkan Javriya qora qo'ldan chiqayotib o'zini oynaga solganini esladi. Umid va xavotir ila o'ziga qarab turgan aksini yaqqol xotirladi. Oynadagi Javriya ro'parasidagi Javriyadan o'sha kechasi go'yo qocha olamizmi deb so'rardi. Qochdi ham. Yozga yaqin qoldi. Shundan keyin Javriya xitlarning qo'liga tushgani yo'q. Abdi qiz qo'lida tamg'a bor, tamg'a bor deb kuyladi deguncha Javriya ikki qo'lini birdan taqsimchalar, raqiy shishalari va bardaklarning orasiga uzatdi. Stol ustidagi idishlar jaranglab ketdi. Hammasi stol ustiga uzatilgan bu nozik, bug'doyrang va bejirim qo'llarga tikilib qolishdi. Bu qo'llarning bilaklarida igna sanchib tushirilgan kishan rasmi bor edi. Rasm ayni kishan kattaligida. Uning bu harakati hammaning e'tiborini qo'llariga qaratdi. Maslikdan boshi goh oldinga, goh yoniga og'ib tushayotgan Javriyaning ko'zlari bilaklardagi kishan tasviriga mixlandi. "Abdamaki, to'xtat!" deya baqirdi. "Ashulangni to'xtat deyapman senga." Va o'ng qo'li bilan stol ustidagi taqsimcha, bardak, tovoq, shisha, xullas neki bo'lsa, hammasini birdan shiddat bilan supurib yerga otdi. Gulli uning qulog'iga "Hoy qiz, o'zingni qo'lga ol!" deb shivirladi. Abdi ovoz ohangidan gap nimada ekanligini sezib, idish tovoqlar sinmasdan ilgariyoq jim bo'lgan edi. Javriya hadeb qo'llariga tikilar, bilaklardan ko'z uza olmas edi. "Qiz qo'lida tamg'a bor," deya maslarcha xirgoya qildi u. Qo'llarini ko'tarib ulfatlariga ko'rsatdi. "Ko'ryapsizlarmi? Ikki qo'limda ham tamg'a bor." Abjir sharaf g'irtmas bo'lib qopti, dedi. Gulli xuddi bir narsani biladigandek lab tishlab bosh chayqadi. Mayxona shu darajada pastak, shu darajada g'amboda, shu darajada mahzun va tutunga churg'angan ediki, ko'ngil g'ussaga botardi. Javriya hamon bilaklarga qattiq tikilib o'tirardi. Bilaklardan hech ko'z uza olmasdi. Istanbulga birinchi marta kelgan va o'zini qora qo'lning oynasiga solgan kecha qo'llarida kishan tasviri yo'q edi. U bu rasmni keyin soldirdi. Barbaga yolvorib, Galatasaraying eng mashhur tatirovkasini toptirgan va unga qo'llarini uzatib, "Har ikkovga ham kishan rasmini tushir," degan edi. "Xuddi kishan kattaligida bo'lsin. Yaxshisi bundan chiroyliroq bir narsaning tasvirini tushira qolay, yaxshi qiz," degan keksa rassomga, "Chiroyli narsaning keragi yo'q. Kishanni chiz," deb baqirgan va so'ng, "Do'stim qamoqda. Tushundingmi? Sevgilim qamoqda," deya ilova etgan edi. Boshqalarga maqtanganidek, uning haqiqatdan ham do'sti, sevgilisi bo'lishini ich-ichdan istardi. Biroq u Javriyaning hech kimi emasdi. Hech kimi bo'lmagan ham. Uni yana ko'radimi, yo'qmi, yana biror marta suhbatlasha oladimi, yo'qmi bilmaydi. Hatto uning ismini ham bilmas edi. Shunga qaramay Javriya uning boshiga tushgan falokatni o'z kulfati deb bilishini, o'ziga va o'zgalarga ko'z-ko'z qilish uchun qo'llariga kishan rasmini soldirgandi. Bu rasm o'lguniga qadar bilagida qoladi. O'sha kechasi politsiyadan qochib qutulgandan keyin kovboy Najib uni qahvaxonaning orqa eshigidan boshqa hovliga olib o'tgan, u yerdan to'pxonaga ketadigan botqoq yo'lga olib chiqib qo'ygan edi. "Qani?" degandi u. "Endi oyog'ingni qo'lingga ol." Oyog'ini qo'lga olish unga cho't emas.
Javriyaning oyoqlari yugurik, ammo u yana qo'lga tushishdan qo'rqardi. Ne qilarini bilmay atrofga alangladi. Bir yildirki bu yerlardan uzoqda qolgandi. Bir yil ichida nelar bo'lmagan, kimlar o'lmagan, kimlar qolmagan. Kim biladi deysiz? Istanbulning qishi rutubatli keladi. Qolaversa, otasidan meros qolgan uyda yeb ichib o'tirgan mahalla bolasi emaski, borib eshigini qoqsa. Kim qo'lga tushdi? Kim tutildi? Kim kimni pichoqladi? Nelar bo'lib o'tdi? Oldin bularni yaxshi bilib olish darkor. Mavroning qahvaxonasi joyida turibdi. Ammo Barbaning mayxonasi omonmikan? Uning xo'jayinni tavakkalchi bir harf deyishadi. Buning ustiga politsiyaga yaqin. Ishini yuritish uchun duch kelganini tutib beradi. Hozir politsiyadan qutilib-qutilmay, hatto qutilganiga to'la ishonch hosil qilmay, Najotibek ko'chasiga borish har holda to'g'ri bo'lmas. Javriya bir qarorga kela olmasa-da, yeldek uchib ketaverdi. Qorong'u ko'chada ko'lmak va loyga botib chiqib ketib borar ekan, fikran qayerdan boshpana topishni o'ylardi. Dolma bog'cha tomonga ketsam ekan, Toshliqqa borsam ekan. Yozgi saylgohlardagi ba'zi baraklarni qishda buzishmasdi. Yoki dehqon bog'i ichida tunasa ham bo'ladi. To'pxona ko'chasiga chiqishni hech ham xohlamasa-da, bu yo'l to'g'ri o'sha yoqqa borib taqalardi. Ko'cha qorong'u, biroq yo'l to'ppa-to'g'ri va uzun bo'lgani uchun Javriya ora-sira ortga nazar tashlab, orqasida hech kim yo'qligini yaxshi ilg'ar edi. Hech kim ta'qib etmayotganiga ishonch hosil qilgan zahoti unda Najotibek ko'chasidagi uyga borish ishtiyoqi alangalandi. Yo'q, gap boshqa yo'qda. Uni ko'rmaganiga ro'parosa 1 yil 28 kun bo'ldi. Yana bir kun ko'rmay turish Javriyaga haddan tashqari malol kelayotgandi. Tezda u bilan didorlashishni istardi. Esini tanigandan buyon tanish bilishlari orasida qayta-qayta va har kuni ko'rgisi keladigan yagona kishisi faqat o'sha edi. Uning begonaligi, kimligi, turish-turmushi-yu kasb-kori noma'lum bir kimsa ekanligining Javriya uchun hech qanday ahamiyati yo'q. Zotan Javriyaning butun umri asosan u tanimagan, bilmagan, uzoq, yot va noma'lum kishilar, betayin kimsalar orasida o'tgan edi. Uning ismi va turish-turmushi noma'lum odam ekanligining zarracha ahamiyati yo'q. Javriya bu kattakon Istanbulda birovning na hayoti, na o'tmishi-yu, na kimligini bilardi. Unga duch kelganlar uning uchun shunchaki inson edi xolos. Inson ekanliklarining o'zi Javriyaga kifoya. Javriya uchun u insonlarning eng yaxshisi. G'aribona bir ahvolda uchrashganlari uni bunday hurmat qilishi va munosabatlarni davom ettirishiga sabab bo'lgan. Uni ayozli kuz oqshomlaridan birida uchratgandi. Kasalxonadan endigina chiqqan, ro'parosa 6 hafta davolangan edi. Nihoyatda toliqqan, yurgudek holi yo'q. Qo'lidagi oxirgi chaqasini tramvayga sarflab, uni hurmat qiladigan tanishi qayiqchi Mahmudni topish va undan biroz pul olish umidida Bekbekka yo'l oldi. U yerdan Hisorga piyoda ketdi. Biroq baliqpazlik oshxonasidagilar Mahmudning Trabzonga ketib qolganini aytishdi. Hisorda tunab qolishga to'g'ri keldi. Chunki orqaga qaytish uchun puli yo'q. Buning ustiga biror erkakning ko'nglini ovlagudek holi yo'q. Boz ustiga ertalabgacha ishlaydigan qahvaxonalarning birida yoki barbaning mayxonasida tong ottirish uchun yana Galataga qaytib ketishga majoli ham yo'q. Qosh qoraygach, Javriya asta-asta dengiz tomonga bordi va bog'loqlik qayiqlardan biriga sakrab chiqdi-da, uzala tushib yotdi. Havo sovuq, biroz isitmas ham bor edi. Eti o'shib,
ustidagi jun sviteriga o'ralib oldi. Kecha qop qorong'u, dengiz to'lqinlari ketma-ket sohilga uriladi. Javriya ko'zlarini yumib olgan, go'yo beshikda yotgandek edi. Ohista-ohista tebranishlardan va charchoqdan tezda uxlab qoldi. Qancha uxlaganini bilmaydi. Birdan qayiq ag'darilib ketgudek qalqib ketgach, qo'rqib ko'zini ochdi. Qorong'u kechada kechadan ham qoraroq bir gavdali kishi ustida turganini ko'rib, qo'rqganidan baqirib yubordi va qaddini rostladi. Javriya bu kishidan qo'rqganidan emas, dengizga yiqilib tushishidan qo'rqib, baqirib yuborgandi. Kelgan odam hayrat va ehtimol qo'rquv aralash, "Kim bu?" deya shivirladi va cho'ntagidan kichik elektr fonarini olib, unga to'g'riladi. Javriya ko'zlarini qamashtirgan hamda bir lahzagina yonib o'chgan nur yog'dusi ostida qo'llar bilan yuzini pana qildi. "Nima qilyapsan bu yerda?" dedi kishi va o'sha zahoti o'tirdi. Har holda u o'zini mudofa qilishga hozirlanganga o'xshardi. Javriya, "Yotishga joyim yo'q. Uxlayotgan edim," dedi. "Qani tur. Qayiqdan chiqdi, boshqa biron joyda uxla." Ovoz unchalik qat'iyatli emasdi. Javriya turmoqchi bo'ldi. Lekin boshi aylanib yiqildi. Unisi, "Nima qilyapsan o'zi?" dedi jerkib. "O'rnimdan turmoqchi edim, aka. Birdan boshim aylanib yiqilib tushdim." So'ngra ilova qildi. "Bugun kasalxonadan chiqdim. Bu yerga bir tanishimni izlab keluvdim. Pul olmoqchi edim. U Trabzonga ketib qolibdi. Tramvayga pulim qolmadi. Charchaganman. Shu yerda uxlay qolay, ertasiga Alloh razzo degan edim." So'zlarkan tishlari takkilar va sasi titroq chiqardi. Kishi, "Qo'y bu gaplarni. Chiq qayiqdan," dedi va qat'iy bir harakat bilan qo'l uzatib, uni o'rnidan turg'azdi. Biroq birdan oyoqqa turgani uchun Javriyaning boshi qattiq aylandi. Javriya uning qo'lida hushdan ketdi. Bu kishi ayolning harakatsiz va g'ujjanak bo'lib qolganini ko'rib, o'zidan ketdi yoki hatto o'lib qoldi deb qo'rqqanmikin? Ajabo. Nega uni sohilga tashlab ketib qolmadi? Nega uni qayiqning ichiga yotqizdi? Va eshkak tortib sohildan ancha uzoqlashgandan keyingina hushiga keltirishga urindi. Javriya yigit eshkaklarni tashlab uni hushiga keltirishga unnaganini, hatto egnidagi qalin qora paltosini ustiga yopganini ham sezmagan edi. Uni va turish-turmushini biroz bilib olganidan keyingina hisordan uzoqlashganliklari va uni sohilga tashlab ketmaganligining sababini biroz angladi. U eng avvalo o'zini o'ylab sohildan uzoqlashgan edi. Javriyaning iskuvar politsiyachi emasligini, haqiqatan ham hushidan ketgan bir ayol ekanini sezgach, uni sohilga chiqarib tashlashga kuch va vaqt sarflab o'tirmay, tezda qirg'oqdan uzoqlashishni afzal bilgan. Xo'sh, nega uni keyinchalik ham tashlab ketmadi? Nega sohilga chiqarkan, "Mayli, tonggacha shu yerda yota qol," deb uni qayiqqa tashlab ketmadi? Javriyani suyab qayiqdan olib chiqdi. Javriyaning boshi aylanishi to'xtamagan edi. Sohilga chiqarkan u beixtiyor bu begona kishining qo'liga suyanib oldi. Suyanmasa yana yerga dumalashidan cho'chidi. Kishi qayiqdan og'ir bir tugunni zo'rg'a ko'tarib o'ng qo'ltig'iga oldi. Chap qo'li bilan qizni suyadi. Uni tashlab ketmadi. Bunga rahmdilligi sabab bo'ldimikan? Qayiqda yo'l bo'yi bir ikki og'iz so'zlashdi xolos. "Qalaysiz?" deb so'radi. "Ancha yaxshiman." Shundan keyin Javriya kulimsirab o'limdan qo'rqmaganini bildirishga, to'g'rirog'i o'limdan qo'rqqanini yashirishga uringan va xila zaif titroq tovushda, "O'lib qoldimmikin deb o'yladim.
Bu güzel dünyadan o dünyaga rihlat qilayotgandek tuyuldi menga. Ajal keldi Javriya deyishga ham ulgurmadim degan edi. Chalqancha yotardi. Ustida uning qalin paltosi bor edi. Dengizdan achimsiq kit anqiydi. Shamol esadi. Zimziyo osmonda million-million yulduzlar jimirlaydi. Ruparasidagi kishining yuzi ko'rinmaydi. Uning yuzi qanday ekanini hanuz ko'rmagan edi. Yulduzlarga tikilib yotar, o'lmaganidan baxtiyor, tirik ekanligidan ajib bir saodat tuyg'usi his etib, yulduzlarni tomosha qilib ketaverdi. O'zini hanuz behol his qilardi. Eshkaklarni bir lahza tashlab, bir qo'lini uzatib, bilagini ushladi. Barmoqlari bilan tomir urishini sanadi. Birozdan keyin "Endi ancha yaxshi bo'lib qoldingiz," dedi. Dedi.